Allah Taala qiyomat kunida: "Ey Odam o'g'li, men kasal bo'ldim. Meni ziyorat qilmading", deya buyuradi. Qul esa: "Yo Robbim, sen olamlarning Robbisi bo'lganing holda seni qanday ziyorat qilardim?" deya javob beradi. Alloh taolo aytadi: "Bilmaysanmiki, falonchi qulim xasta bo'ldi. Sen esa uni ziyorat qilmading. Bilmaysanmiki, sen uni ziyorat qilsayding, meni uning yonida toparding", deya aytadi. Alloh azza va jalla: "Ey odam o'g'li, sendan yeyish uchun narsa so'radim va sen esa bermading", deb aytadi. Qul esa: "Yo Robbim, sen olamlarning Robbisi bo'lsang, senga qanday qilib yeyishga narsa berayin?" deydi. Alloh taolo: "Bilmaysanmiki, falonchi qulim sendan ovqat so'ragandi va sen bermading. Bilmaysanmiki, sen unga ovqat bersayding, uni mening yonimda toparding", deb aytadi. Alloh jalla va jaloluh: "Ey odam o'g'li, sendan suv so'radim, suv bermading", deb aytadi. Qul esa: "Yo Robbim, sen olamlarning Robbisi bo'lsang, senga qanday qilib suv berayin?" deydi. Alloh taolo aytadi: "Bilmaysanmiki, falonchi qulim sendan suv so'ragandi va sen esa bermading. Bilmaysanmiki, sen unga suv bersayding, uni meni yonimda toparding", deya buyuradi.